Jiyagini. Jiyak so'zini ma'nosi nima? Bilmayman. Asosan qaysi kasb egalari foydalanadi? Taxminan. Millagina. Bo'lishi mumkin emas, ey. Komandar media studiyasini muallifini topib qoldik. Savol beramiz hozir. Assalomu alaykum, og'a. Og'a, bu Xorazm erik so'zlaridan savol tuzladik. Ya'ni Xorazm erik so'zlarining ma'nosini topgan ammo bizlar Sofiya mevalar uyidan savolimiz bor. Jiyak ma'nosini bilasizmi? Jiyak. Yomon so'z emas. Jiyak. Yo'q. To's aytib bilmayman. Bilmaymiz. Havo. Sofiya meva Bilmasam chiqmadi. Sofiya mevalar uyidan sovg'amiz bor. Siyrat ko'ramiz. Xo'p. Jiyak novlikini bilasanmi? Nima? Jiyak. Jiyak. Jigar emasmi? Yo'q. Ma ben ko'raylik. Jiyak novlikini bilasizmi? Chek. Shu Xorazmchasi chek bo'lishi mumkin. Yo'q. Jiyak buni aytiladi dedi. Xotinlari lozim deymizmi? Ishtonni balaxonada qiladi. Havo.